A Neymarjon, bugun futbol bormi deyman, O'zbekistonga xush kelibsan. Navbahor bilan o'yin bor, faqat tezroq olib borib qo'ying. Tushundim. Yoningdagi qiz paputi, xavotir olma. Trevoga! Shaharda Shumaxer paydo bo'ldi, radarlarni kuchaytiring! Braziliyadagi uylar menga qiziq emasda. Maqtanish emas u, menga даже Ronaldo yozgan. Просто u mani tipim emasda. Shohruxxon bilan Munisa shunga tushirganman, bu kim bo'pti menga? Ixtig'im bor Shokiram, yoqimga tegma. Zuber, shahardagi radarlarni ochib bera olmayapti. Nima? Hali mendek radarchi tadbirkorni shampuniga kir yuvmabdi bular. Hamma hozir bizni yo'lni chekkasida shunchaki to'xtab turibdi deb o'ylayapti. Bilishmaydiki, Nexia 3 ichida radar bor. Qanaqasiga? Qayerda sezdi? Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Inspektor antiradarlari bilan Nexia 3 Cobalt multiradarlarni 600 metrda aniqlasa bo'ladi. Bo'lar bo'lmas magazin supermarketlarning eshigi chill urmaydi. Elena usiliteli bor. Ruperi mobilniy radarlarni uzoqdan aniqlaydi. Yangi proshivkasini bo'lsa Wi-Fi orqali qilsa bo'ladi. Svetovoy ekran hamma ma'lumotlarni ekranda ko'rsatadi. Keldik. Aka, enamni ko'rsatib qo'ydingiz-u. Futbol boshlansin, Navbahor haqiqiy eningizni ko'rsatadi.